kuchli zarbaga ega Alboyev. Zarba yo'llaydi va darvoza bu ajoyib gol. 1-0. Alboyevning chiroyli, kuchli va aniq zarbasidan keyin Pochun Yuen to'pni qaytara olmadi. Mana o'sha vaziyat. Ikki himoyachi ta'qibi o'zi bilan olib ham kutgan edik mana shunday natija qayd etilishini ochig'i. Darvozabon qaytardi to'pni. Keyingi holat va bu yerda Hamdamovning ajoyib o'yinni ko'ra bilishi, o'zi zarba yo'llashi ham mumkin edi ko'p narsani barbod qilgan holatda, lekin to'pni Siddiqovga yetkazib beryapti. Qizg'anmadi. Mana uning kiritgan goli. Bosh bilan yo'ldan zarbani. Ajoyib gol. O'yindan tashqari holat yo'q edi bu yerda. Hammasini to'g'ri bajardi va bu vaziyatda jamoadoshlariga ham to'pni yetkazib berish mumkin edi. Miles o'zini ayamasdan kerak bo'lsa to'qnashib, kerak bo'lsa to'qilib, yiqilib bo'lsa ham hozir yashin ko'radi. Narsullayev to'pni yetkazib bergan edi Bobur Abduxoliqovga. Himoyachi so'nggi soniyada hujumni ko'rib olamiz. So'nggi soniyalar Aliboyev jarima maydonchasi ichida. Hamdamov berdi mana. Hamdamovga zarba yo'llash uchun zarba yo'lladi va yana Pochun Yuen yo'q deyapti. Bugun Hamdamov gol kiritmaydi degan qabilida to'pni egallab oldi. Endi bu yerda bilasizmi, yarim himoyachimizning o'zi ham biroz ayyorona, balki o'sha murakkabroq bo'lgan zarba yo'llashi kerakmidi. Qadrli do'stlar, tabriklayman. Chorak final yo'llanmasi bilan barcha muxlislarimizni, barcha futbol ishqibozlarimizni, telekanalimiz muxlislarini, barcha xalqimizni